Kechagi Portugaliya va O'zbekiston o'yinini deyarli barcha O'zbekiston SNG davlatlari kuzatdi. Demak, hamma bizga ishonib turgandi. Lekin O'zbekiston juda ham zo'r o'yin ko'rsatdi, nima desam bo'ladi. Bu birinchi qadam uchun juda ham zo'r. Menga qaranglar, sizlarga aytamiz aytaman, birinchi qadamdan sizlar juda ham katta narsa kutmanglar. Ya'ni O'zbekiston 34 yil ichida biz orzuyimizni bittasini amalga oshirdi. Shuning uchun ham O'zbekistonni qo'llab-quvvatlash kerak. Ularni motivatsiyasini o'ldirmasdan nima bo'laysizlar? Ular mana shu o'yin tugagandan keyin internetga anaqa kirmaydimi ertalabdan? Internet kuzatmaydimi? Kuzatadi, o'sha narsani ko'radi, odamlar fikrini o'qiydi. Ular motivatsiyasi o'lib qolmasin shu narsadan. Navbat ularni qo'llab-quvvatlash kerak. Endi Portugaliya o'yinini aytadigan bo'lsam, Portugaliya juda ham yaxshi o'ynamadi. Ya'ni yugurib kelib yotaverdi, hakam ham yugurib keladi. Sal turtirib ketsa, barmog'i chiqmalab qolsa, yugurib kelib karchi ko'rsataveradi. Va oxirgi gapim shuni aytamanki, o'zimiznikilar ko'tarilsa, hech qachon oyog'idan tortmaslik kerak. Bizda o'zbeklar shu narsasi yomon. Har doim nimadir salgina xato qilsa, sirasi oyog'idan tortadi. Bizda O'zbekiston shuncha natijalari bor. O'zbekiston Husanovni internetda og'zinglarni ko'pirtirib maqtayotuvdinglar. Endi bittagina yutqizgani uchun bunchalik tashlash kerak emas. Profilim shapkasida eng arzon bo'lgan Red kanalim bor. Bemalol qo'shilib qo'yinglar va kanalimga obuna bo'linglar.